mustaqillik shodiyonasi barchamiz uchun orziqib kutiladigan bayram. Tabiiyki, mazkur jarayonda to'kin dasturxon tuzash va farzandlarimizni yangi o'quv yiliga tayyorlash uchun sifatli kiyim-kechak hamda arzon va mazali mahsulotlarga ehtiyoj sezamiz. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tashabbusi bilan O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 32 yilligi bayrami munosabati bilan 25 avgust kuni viloyat Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati jamoat tartibini saqlash boshqarmasida ichki ishlar xodimlari va ularning oila a'zolari uchun arzonlashtirilgan oziq-ovqat mahsulotlari yarmarkasi tashkil etildi. Yarmarkada o'quv qurollari hamda go'sht, yog', un, shirinliklar va salqin ichimliklar bozor narxidan anchagina arzonlashtirilgan qulay narxlarda sotildi. Bu kabi yarmarkalarni tashkil etish bayram kunlarida ortiqcha ovoragarchiliklarni oldini olish hamda xodimlarni ijtimoiy himoya qilishda muhim o'rin tutadi. Arzonlashtirilgan yarmarkalar viloyatning barcha shahar, tuman ichki ishlar bo'limlarida ham tashkil etilmoqda.